Sayyoramiz odamlari ichida g'alati insonlar ko'pchilikni tashkil etadi. Buni bilasiz. Turfa olamning hozirgi videoroligi shunday g'alati insonlardan ikkitasi to'g'risida bo'ladi. Videoroligimiz qahramonlari o'z tashqi ko'rinishlarini shunday o'zgartirishganki, ularning erkakligini ham, ayolligini ham bilib bo'lmaydi. Stanislav Fidyanin rossiyalik, aniqrog'i Moskvada istiqomat qiladi. U o'zining tashqi ko'rinishi orqali pul topishni yo'lga qo'ygan. Ha, anglaganingizdek model sifatida. Ammo ushbu yigit erkaklar emas, asosan ayollar modeli sifatida suratga tushadi. Nega degan savolga esa uning tashqi ko'rinishi javob beradi. Stanislav 180 sm bo'yga ega. Vazni esa diqqat qiling, 45 kg'ni tashkil etadi. Manaman degan modellar ham bu vaznni orzu qilishadi. Har kimga har xil talant beriladi. Stanislavga esa shu talant nasib qilgan ekan, u hozirda bu kasbning orqasidan juda katta daromad olyapti. Avvaliga ishlari yurishmagan o'spirin yigitchaga o'z sevgan qizi, "Seni vazning ham, bo'ying ham modellarnikiga o'xshaydi", deya Stasning quloqiga quyadi. Bu gap esa borib-borib Stasning modellar agentligi bilan shartnoma tuzishi bilan yakun topadi. Elliot Sailors ham oldingi qahramonimizday tashqi ko'rinish orqali yaxshigina pul topgan. Biroq qanoat so'zi uning alifbosida yo'qligi va raqobatchilarning haddan ziyod ko'pligi sababli ayollar modeli bo'lishni to'xtatib, erkaklar modeli bo'lishga qaror qilgan. Elliot aslida professional model hisoblanadi, ammo u ilgari ayollar uchun model bo'lgan. Keyinchalik esa o'z kasbini emas, faqat yo'nalishini o'zgartirib, erkaklar modeli bo'lgan. Buning uchun unga professional sartaroshlar ko'p emas 3 soat vaqt sarflashgan xolos. Tanadagi ortiqcha joylarni esa uning o'zi suratga tushayotganda vaqtincha yo'qotib turadi xolos. Bu unga hech qanday qiyinchilik tug'dirmasligi aniq. Elliot bu kasbda 2012-yildan buyon faoliyat olib borayotganligini ma'lumot o'rnida sizga taqdim etamiz.